Aktrisa va raqqosa Zarina Yo'ldosheva haqida turli mish-mishlar tarqaldi. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoga like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Zarina Yo'ldosheva mehribonlik uyidagi hayoti va otasi o'lgan kunni esladi. Aktrisa Zarina Yo'ldosheva YouTube'dagi Yashin TV kanaliga bergan intervyusida ilk marta otasining o'limi, mehribonlik uyidan uni asrab olishmoqchi bo'lishgani va partnyori bilan jiddiy muammoga borgani haqida gapirdi. Otam o'lganida 8 yoshda edim. Onam dadam bilan birga uzoq vaqt kasalxonada bo'lgan. Biz singlim bilan buvimning uyida bo'lganmiz. Bir kuni o'ynab yurganimda amakim kelib dadamning vafot etgani haqida aytib qolgan. Ammo u paytda vaziyatni to'liq his qilmaganman. Keyin otamning mayiti buvimning uyidan olib ketilayotganda dadam bilan xayrlashib olishimni aytishgan. O'shandagina dadamning qaytib kelmasligini his qilganman. Dadam bilan ketaman deb biroz xarxasha qilganman. Ammalarim ushlab qolishgan. Undan keyin 12 yoshimda onam ham og'ir kasallik sabab vafot etgan. 3 bolaga qarash qiyin bo'lgani uchun buvim mehribonlik uyiga topshirishga majbur bo'lgan. O'shanda meni asrab olish uchun er-xotin kelishgan, ammo ular bilan ketishni istamaganman. Mening ukam bilan singlim bor. Qarindosh urug'larim bizni olib ketishadi deganman. Shundan keyin ular kichik yoshdagi qizlardan birini asrab olishgan deydi aktrisa Zarina Yo'ldosheva. Aktrisa eng katta musibatini bolaligida his qilgani, 12 yoshda onasiga osma ukol qilishga majbur bo'lgani haqida gapirdi. Negadir buvim onamni o'qitishni istamagan ekan. Kollejlarga imtihon topshiradigan kuni onamni xonasiga kiritib, ustidan qulflab qo'ygan ekan. O'shanda onam derazadan qochib bo'lsa-da imtihonga borgan ekan. U sesda ishlardi. Qo'li yengil hamshira edi. Dadam kasal bo'lganda ham asosiy muolajalarni o'zi qilgan ekan. Onam xastalanib qolganda ukol qilishni o'rgatib qo'ygandi. 12 yosh bo'lsam ham osma ukollarni o'zim qilardim. Hayotimdagi eng og'ir kun onam o'lganida sodir bo'lgan. Shuning uchun hozir biror qiyin vaziyatga tushsam, u qadar tushkunlikka tushmayman. Chunki hayotimda undan bir necha bor qiyin kunlar sodir bo'lgan. Raqqosa bo'laman deganimda buvim jiddiy qarshilik qilgan. O'shanda tog'am bu qiz onasiga tortgan. Yo'q desangiz qochib bo'lsa ham imtihonlariga boradi degandi. Fe'l-atvorim onamga o'xshaydi. Qilaman degan ishimning uddasidan chiqaman deydi Zarina Yo'ldosheva. Zarina Yo'ldosheva va Shahzod Sultonov munosabatlari ko'p marta muhokamalarga sabab bo'ldi. Ammo Zarina aktyor haqida gapirishni istamasligini aytdi. Demak, ularning o'rtasida juda jiddiy muammo yuz bergan. U haqida gapirishni ham istamayman, iltimos. Menga u aktyor haqida hech qanday savollarni bermang. Nimadir bilmoqchi bo'lsangiz, uning o'zidan so'rang deydi aktrisa. Aktrisa o'zidan avval singlisini turmushga bergani va endilikdagi rejalari haqida to'xtalib o'tdi. Avval singlimni turmushga berib, keyin o'zim turmushga chiqaman deganman. 23 yoshda singlimga ota-ona bo'lib turmushga berdim. Menimcha, endi kun kelib o'zim farzandlarimga to'y qiladigan bo'lsam, qiynalmasam kerak. Qarindoshlar ham kulib xudo xola deyshadi. Chunki qizni qanday uzatish borasida tajribam bor. Endi o'zim turmushga chiqib, keyin ukamni uylantirish niyatim bor. Hozir ukam institutda o'qiyapti, ammo turmushga chiqishdan avval Toshkentdan uy olishni niyat qilgan edim va bunga ham erishdim. Endi ukamga qoldirishni niyat qilganman deydi aktrisa Zarina Yo'ldosheva. Va endi turmushga chiqishga mutlaq tayyor ekanligini ham ta'kidlab o'tdi. Hozircha shu kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang.